Joydilar buni. Ekranda bor, ezasiz, opajon. Hozir. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Qani, yuzini ko'rsatib, men tanishim kerak bolangiz, a? Ha, bir marta Sardor aka bilan yordam qilgan edingizlar. Nima bo'luvdi farzandingizga? Miyasi rivojlanmagan, bo'sh miya falaji. Yurakchasi parov, tutqanoqligi bor. Siz qayerda dedingiz? Qo'ridan. Sizga qanaqa uy, qaysi nima nimasiga zarur bu bolachani, jiyanimizni? Hozir shamollab qolganda shu dori ukollariga. Necha yosh jiyanimiz? 4 yosh, yurmaydi, gapirmaydi, eshitmaydi. 4 yosh. Nima deysizlar, opamga yordam beramizmi? Bo'ldi, hozir, opajon. Hozir bir minut. Sizga biz akalarimiz nomidan, o'zimiz mana shu akalarimiz, opalarimizni поддержка qilyap turganlar nomidan ozgina sizga хотя бы bola chaqangizni bir narsasiga, bir bolasiga ishlatasiz. Bitta karta raqamni ayting. 86 00 86 00 06 04 06 04 93 49 93 49 90 17. Nechi? 90 17. 90 17. Kim chiqadi? Ahmedova Saodat. Ahmedova Saodat. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, kimdadir imkoniyati bo'lsa, bu opamizni kartasiga bemalol tashlashlari mumkin. Biz ham akalarimiz nomidan Alloh rozi bo'lsin. Hozir.